Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Bugungi videomizda har bir keksa fuqaroni, har bir pensioner oilasini, hatto yaqinlar uchun qayg'urayotgan har bir insonni chuqur tashvishga solayotgan bir mavzuni muhokama qilamiz. Yaqinda internetda, ijtimoiy tarmoqlarda pensionerlarga dorilar berish to'xtatiladi, ommaviy shikoyatlar, maxfiy buyruq chiqarildi degan sarlavhalar ostida tarqalayotgan xabarlar haqiqatga qanchalik mos? Bu vahimali xabarlarning asl mohiyati nimada? Bugungi videomiz aynan shunga bag'ishlangan. Ushbu ma'lumot sizning yaqinlaringizning sog'lig'i va moddiy ahvoli uchun juda muhim. Shuning uchun diqqat bilan tinglang va videoni oxirigacha ko'ring. Kanalimizga obuna bo'lishni va ushbu videoga like bosishni unutmang. Bu bizga yanada ko'proq foydali ma'lumotlar tayyorlashga yordam beradi. Xo'sh, keling, avvalo vaziyatni tushunib olaylik. So'nggi paytlarda pensionerlarga dori vositalarini taqdim etish tizimida o'zgarishlar bo'layotgani haqida ko'plab savollar kelib chiqmoqda. Ba'zilar shifokorlar endi bepul retsept yozishga shoshilmayotganini, dorixonalarda esa ilgari bepul berilgan ayrim dorilar pullik bo'lib qolganini aytib shikoyat qilmoqda. Pensionerlarga dorilar berish to'xtatiladi degan gaplar afsuski haqiqatdan uzoq bo'lsa-da, bu xabarlar negadir jamiyatda juda tez tarqalib ketdi va ko'plab keksa avlod vakillarini, ularning farzandlarini xavotirga soldi. Men ushbu videoda aynan shu mishmishlarning asl sabablarini ochib bermoqchiman. Avval qanday edi? An'anaviy ravishda davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan tibbiyot tizimida ma'lum toifadagi fuqarolar, jumladan pensionerlar va nogironligi bor shaxslar uchun imtiyozli dori vositalari ro'yxati mavjud edi. Bu ro'yxatga kiritilgan dorilar bepul yoki katta chegirmalar bilan berilar edi. Poliklinikalarda shifokorlar bemorning kasalligiga qarab retsept yozar. Bemor esa bu retsept bilan shartnoma asosida ishlovchi dorixonalardan dorilarni olardi. Bu mexanizm ko'p yillar davomida amalda bo'lib kelgan va ko'plab insonlarning sog'lig'ini saqlashda muhim rol o'ynagan. Tizimda ba'zi kamchiliklar, suiiste'molliklar bo'lgani aytib bo'lmaydi, ammo asosiy maqsad ijtimoiy muhtoj qatlamni qo'llab-quvvatlash edi. Misol uchun, ilgari Toshkent shahrida yashovchi 7000 yoshli Otabek amaki surunkali yurak yetishmovchiligi bilan kasallanganligi sababli har oyda poliklinika orqali maxsus dori vositalarini bepul olardi. U shunchaki oilaviy shifokoriga murojaat qilar, kerakli retseptni olar va belgilangan dorixonadan dori-darmonlarni qiyinchiliksiz olib kelardi. Bu tizim bir necha 10 yillar davomida samarali ishlagan va ko'plab insonlar uchun katta yordam bo'lgan. Xo'sh, hozir nima o'zgardi? Yaqinda hukumat tomonidan qabul qilingan ayrim normativ huquqiy hujjatlar va Sog'liqni saqlash vazirligining yangi yo'riqnomalari aynan shu imtiyozli dori vositalarini berish tartibini qayta ko'rib chiqishni nazarda tutadi. Aslini olganda bu pensionerlarga dorilar berish to'xtatildi degan umumiy ibora emas, balki tizimni takomillashtirishga qaratilgan harakatlardir. Boshqacha aytganda, tizimni yanada shaffof, adolatli va samarali qilish maqsad qilingan. Bu esa dori vositalarining taqsimlanishiga, ro'yxatiga va ularni olish mexanizmiga o'zgartirishlar kiritishni anglatadi. Xususan, ba'zi dorilarning ro'yxati qayta ko'rib chiqilgan, yangi mezonlar joriy etilgan va dori vositalarining berilishini nazorat qilish kuchaytirilgan. Afsuski, bu o'zgarishlar haqida to'liq va tushunarli ma'lumot yetishmasligi tufayli jamiyatda turli tushunmovchiliklar va vahima paydo bo'ldi. Asosiy muammo shundaki, eski tizimning ba'zi eskirgan jihatlari yangilanmoqda, ammo bu jarayon hamma uchun birdek tushunarli tarzda yetkazilmagan. Shuning uchun ham siz eshitgan maxfiy buyruq aslida butunlay yashirin bo'lmagan, lekin omma orasida to'liq tushuntirilmagan yangi tartib-qoidalar, qarorlar majmuasi bo'lishi mumkin. Bu buyruqlar odatda davlat organlari tomonidan qabul qilingan ochiq hujjatlar bo'lib, ularning mazmunini to'g'ri tushunish muhimdir. Yangi tizim dori vositalaridan foydalanishda suiiste'molliklarning oldini olish, budjet mablag'larini tejash va eng muhimi, bemorlarga yanada sifatli va samarali dori-darmonlarni taqdim etishga qaratilgan. Masalan, ba'zi dorilarning narxi juda yuqori bo'lgan holda ularning arzonroq, lekin samaradorligi bir xil bo'lgan analoglari mavjudligini hisobga olgan holda ro'yxat qayta ko'rib chiqilgan. Endi esa ushbu o'zgarishlarning batafsil tahliliga o'tamiz. Avvalo kimlarga bu o'zgarishlar taalluqli ekanligini, kimlar tashvishlanishi kerak va kimlarga esa xavotirlanishga hojat yo'qligini aniqlab olaylik. Birinchidan, shuni ta'kidlash kerakki, davlat tomonidan kafolatlangan imtiyozli dori vositalari tizim butunlay bekor qilingani yo'q.
Bu faqatgina ba'zi modifikatsiyalarga uchradi. Yangi qoidalarga ko'ra imtiyozli dorilar ro'yxati aniqlashtirildi va ularni olish tartibi yanada qat'iylashtirildi. Kim tashvishlanishi kerak? Asosan, quyidagi holatlarda bo'lgan fuqarolar o'zgarishlarga diqqat bilan e'tibor berishlari lozim. 1. Surunkali kasalliklarga chalingan doimiy dori iste'mol qiluvchi pensionerlar. Masalan, agar siz qandli diabet, gipertoniya, yug'ori qon bosimi yoki yurak ishemik kasalligi kabi surunkali kasalliklardan aziyat cheksangiz va har oyda ma'lum dorilarni bepul yoki imtiyozli narxda olib kelgan bo'lsangiz, endi siz uchun bu ro'yxat biroz o'zgargan bo'lishi mumkin. Misol uchun, ilgari sizga bir turdagi insulin bepul berilgan bo'lsa, endi davlat boshqa ehtimol bir xil samaradorlikka ega, lekin narxi jihatidan arzonroq bo'lgan analogini taklif qilishi mumkin. Yoki ilgari sizga gipertoniyaga qarshi 3 ta turli dori berilgan bo'lsa, endi ro'yxatda faqat 2 tasi qolgan bo'lishi mumkin. Bu holatda shifokoringiz bilan maslahatlashib, yangi ro'yxatdagi mavjud dorilar orasidan sizga eng mos keladigani tanlab olinishi zarur. Faraz qilaylik, Samarqand viloyatining Kattaqo'rg'on tumanida yashovchi 37 yoshli Maqsud amaki qandli diabetning 2 tipi bilan kasallangan va har oyda maxsus gipoglikemik preparatni bepul olgan. Yangi ro'yxatda bu dorining o'rniga boshqa bir analog kiritilgan. Maqsud amaki poliklinikaga borib shifokordan vaziyatni so'rashi va yangi dorining uning organizmiga qanday ta'sir qilishini bilib olish kerak. Shifokor albatta bemorning kasallik tarixi va individual xususiyatlarini inobatga olgan holda tegishli tavsiya beradi. 2. Imtiyozli dorilar ro'yxatiga kiruvchi noyob yoki qimmat dorilarni olganlar. Ba'zan ba'zi murakkab kasalliklar, masalan onkologik kasalliklar yoki kam uchraydigan autoimmun kasalliklar uchun juda qimmat va noyob dorilar bepul berilar edi. Yangi ro'yxatda bunday dorilarning hammasi ham saqlanib qolmasligi mumkin. Misol uchun 65 yoshli M ismli pensioner ayol ilgari davlat tomonidan taqdim etiladigan oyiga 2 million so'm turadigan maxsus dori vositasini olib kelgan. Yangi tartibga ko'ra bu dori ro'yxatdan chiqarilgan, lekin uning o'rniga davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan biroz boshqacha faol moddali, lekin shunga o'xshash ta'sirga ega oyiga 1 million so'm turadigan boshqa bir dori taklif qilinadi. Bunday vaziyatda ham shifokor bilan sinchkovlik bilan maslahatlashish va davolanish rejasini yangi dorilar asosida tuzish juda muhim. Bu yerda asosiy e'tibor dori samaradorligi bir xil bo'lsa-da, moddasi yoki ishlab chiqaruvchisi boshqa bo'lgan variantlarga qaratilishi mumkin. 3. Yaqinda pensiyaga chiqqan yoki imtiyoz olish huquqiga ega bo'lganlar. Agar siz yaqinda pensiyaga chiqqan bo'lsangiz va endi imtiyozli dorilarni olishni boshlamoqchi bo'lsangiz, eski qoidalar bo'yicha emas, balki yangi qoidalar bo'yicha ish tutishingiz kerak bo'ladi. Bu holda sizga beriladigan dori vositalari ro'yxati, ularni olish tartibi va hujjatlar to'plami biroz boshqacha bo'lishi mumkin. Masalan, ilgari faqat pensiya guvohnomasi yetarli bo'lgan bo'lsa, endi qo'shimcha ravishda kasallik tarixidan ko'chirma, dispanser hisobida turganlik haqida ma'lumotnoma talab qilinishi mumkin. Toshkent shahrlik 6000 yoshli Dildora opa yaqinda pensiyaga chiqdi va unga surunkali bronxit tashxisi qo'yildi. U ilgari davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan dorilarni olishga haqli emas edi, ammo endi bu huquqqa ega. U poliklinikaga murojaat qilganda unga nafaqat kasallik varaqasi, balki o'pka kasalliklari bo'yicha mutaxassisning VRK vrachlik komissiyasi xulosasi ham kerak bo'lishi mumkin. Kimga tashvishlanishga hojat yo'q. Quyidagi holatlarda bo'lgan fuqarolar ortiqcha xavotirga tushishlari shart emas. Davlat tomonidan beriladigan imtiyozli dorilarga umuman ehtiyoji bo'lmaganlar. Agar siz doimiy ravishda davolanishga muhtoj bo'lmasangiz yoki barcha dori-darmonlaringizni o'z hisobingizdan sotib olishga qodir bo'lsangiz, bu o'zgarishlar sizga hech qanday ta'sir ko'rsatmaydi. 2. Keng tarqalgan arzon dori vositalariga muhtoj bo'lganlar. Ko'pgina oddiy, keng qo'llaniladigan dorilar, masalan, og'riq qoldiruvchilar, vitaminlar, sovuqqa qarshi dorilar odatda imtiyozli ro'yxatga kiritilmaydi va doim pullik bo'lgan. Ular uchun hech narsa o'zgarmagan. 3. Davlat tomonidan moliyalashtiriladigan statsionar davolanishda bo'lganlar. Agar siz kasalxonada davolanayotgan bo'lsangiz, barcha zarur dorilar avvalgidek davolash muassasasi hisobidan ta'minlanadi. Bu yerda siz uchun hech qanday o'zgarish yo'q. Misol uchun 7000 yoshli I ismli fuqaro insult tashxisi bilan shifoxonaga yotqizilgan. Uning barcha dori-darmonlari, jumladan qonni suyultiruvchi
miya qon aylanishini yaxshilovchi dorilar davlat tomonidan to'liq qoplab beriladi. Bu tartibda hech qanday o'zgarish bo'lmagan. Asosiy sabablar va ta'sirlar nima uchun bunday o'zgarishlar kiritilmoqda? Birinchi navbatda bu budjet mablag'laridan yanada oqilona foydalanish bilan bog'liq. Ba'zi dorilar samaradorligi past bo'lgan holda qimmatga tushganligi, ba'zida esa bir kasallik uchun bir necha xil dori imtiyozli ro'yxatga kiritilganligi aniqlangan. Yangi tizim esa eng samarali va iqtisodiy jihatdan maqsadga muvofiq dorilarni tanlashga qaratilgan. Bu hukumatning sog'liqni saqlash tizimidagi xarajatlarni optimallashtirish bo'yicha keng ko'lamli strategiyasining bir qismidir. Ikkinchidan, bu dori vositalarini nazoratsiz berishga chek qo'yishga urinishdir. Avvalgi tizimda ba'zan dorilarni kerakli nazoratsiz olish, hatto ularni boshqalarga sotish holatlari ham kuzatilgan. Endilikda har bir retsept, har bir dori berilishi aniq qayd etilishi va shifokorning mas'uliyati oshirilishi ko'zda tutilgan. Bu esa real muhtojlarga yordam berishni yanada kafolatlaydi va suiiste'molliklar uchun yo'llarni yopadi. Endi esa o'zgarishlarning yashirin jihatlari, e'tibor berish lozim bo'lgan istisnolar va tuzoqlarga to'xtalib o'tamiz. Ko'pincha maxfiy buyruq deyiladigan narsalar aslida shu murakkabliklar va nuanslar to'plami bo'ladi. Chunki ular oddiy fuqarolar uchun bir qarashda tushunarli emas. Birinchidan, dorilar ro'yxatining doimiy yangilanib borishi. Shuni unutmangki, imtiyozli dorilar ro'yxati bir marta tasdiqlangan va o'zgarmas holatda qoladigan hujjat emas. Sog'liqni saqlash vazirligi va boshqa tegishli idoralar tibbiyot sohasidagi so'nggi yutuqlarni, yangi dori vositalarining paydo bo'lishini va mavjud dorilarning samaradorligini doimiy ravishda kuzatib boradi. Shu sababli ro'yxat vaqti bilan yangilanib turishi mumkin. Bu degani, bugun imtiyozli bo'lgan dori ertaga ro'yxatdan chiqib ketishi yoki aksincha yangi samaraliroq dori qo'shilishi mumkin. Pensionerlar va ularning yaqinlari bu ro'yxatdagi o'zgarishlarni kuzatib borishlari lozim. Bu ma'lumotlar odatda Sog'liqni saqlash vazirligining rasmiy saytida va tuman, shahar tibbiyot birlashmalarida e'lon qilinadi. Misol uchun, agar 2023 yilda metformin dorisi diabet kasalligida bepul beriladigan ro'yxatda bo'lgan bo'lsa, 2024 yilda uning o'rniga vildagliptin kabi samaradorligi yuqoriroq, lekin narxi oqilona bo'lgan yangi preparat kiritilishi mumkin. Bunday o'zgarishlar ilmiy tadqiqotlar va tajribalar asosida amalga oshiriladi. Ikkinchidan, shifokorning mas'uliyati va qaror qabul qilishdagi roli. Yangi tizimda shifokorlarning dori tanlash va retsept yozishdagi mas'uliyati yanada oshirilgan. Endilikda shifokor nafaqat bemorning kasalligiga mos keladigan dorini tanlashi, balki imtiyozli ro'yxatdagi mavjud analoglar ichidan eng maqbulini tanlashi shart. Bu degani, agar siz avvaliga A dori vositasini olgan bo'lsangiz, lekin ro'yxatda uning bu nomli analogi mavjud bo'lsa, shifokor sizga bu dorisini tavsiya qilishi mumkin. Bu yerda muhim nuans shundaki, ba'zi shifokorlar o'zlarining shaxsiy tajribalari yoki ba'zi dorilarga bo'lgan ishonchlari tufayli boshqa dorini tavsiya qilishlari mumkin. Ammo rasmiy ro'yxatda boshqasi bo'lsa, muammo yuzaga kelishi mumkin. Bu holatda bemorning shifokor bilan ochiq muloqoti juda muhimdir. Agar siz biron bir dori sizga yaxshi ta'sir qilmasligini yoki nojo'ya ta'sirlari borligini his qilsangiz, buni shifokoringizga aytishingiz kerak. Shifokor esa o'z navbatida o'z qarorini tushuntirib berishi va bemorning fikrini inobatga olishi lozim. Uchinchidan, hududiy cheklovlar va dorixonalarning shartnomalari. Imtiyozli dori vositalari faqat davlat tomonidan belgilangan va shartnoma asosida ishlovchi dorixonalarda beriladi. Barcha dorixonalar ham imtiyozli dorilar bilan ta'minlanmaydi. Ba'zan qishloq joylarda yoki chekka hududlarda bunday dorixonalar soni cheklangan bo'lishi mumkin. Bu esa pensionerlar uchun dorilarni olishda qo'shimcha qiyinchiliklar tug'dirishi mumkin. Misol uchun, Namangan viloyatining Pop tumanidagi 45 yoshli Z ismli pensioner ayolga zarur bo'lgan dori faqat tuman markazidagi bitta dorixonada mavjud bo'lib, u yergacha borish uchun bir necha kilometr yo'l bosishi yoki jamoat transportidan foydalanishi lozim bo'ladi. Hukumat bu muammoni hal qilish ustida ishlayotgan bo'lsa-da, hozircha bunday holatlar mavjud. Dorixona tanlashda ehtiyot bo'ling va retsept berayotgan shifokoringizdan imtiyozli dorilarni beradigan yaqin atrofdagi dorixona manzili haqida so'rab oling. Dorixonalarning manzillari va telefon raqamlari odatda poliklinikalarning ma'lumotlar stendlarida ham ko'rsatilgan bo'ladi. To'rtinchidan, mablag'larning cheklanganligi va yil boshidagi muammolar. Davlat budjeti har yil boshida tasdiqlanadi
va imtiyozli dori vositalariga ajratiladigan mablag'lar ham shu bilan belgilanadi. Ba'zan yil boshida, ayniqsa yangi budjet yilining dastlabki oylarida imtiyozli dorilarni ta'minlashda qisqa muddatli uzilishlar kuzatilishi mumkin. Bu mablag'lar o'z vaqtida taqsimlanmagani yoki yetkazib beruvchilar bilan shartnomalar yakunlanmagani bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Bu mutlaqo normal holat bo'lmasa-da, har yil boshida pensionerlar ba'zan bu kabi vaqtinchalik qiyinchiliklarga duch kelishlari mumkin. Agar siz shunday holatga duch kelsangiz, tuman shahar tibbiyot birlashmasi yoki sog'liqni saqlash boshqarmasiga murojaat qiling. Ulardan aniqroq ma'lumot olishga harakat qiling. Masalan, Farg'ona viloyatidan 69 yoshli Dilbar xola yanvar oyida o'zining bepul gipertoniya dorisini olish uchun dorixonaga borganda, unga dorilar hali kelmadi deb javob berishgan. Bu holatda u tuman sog'liqni saqlash bo'limiga murojaat qilib, dorilar qachon kelishi haqida aniq ma'lumot olish kerak. 5-dan raqamlashtirish jarayonlari. Hozirgi kunda barcha sohalarda bo'lgani kabi, tibbiyotda ham raqamlashtirish jarayoni faol olib borilmoqda. Imtiyozli retseptlar yozish va ularni berish tizimi ham bosqich raqamlashtirilmoqda. Kelajakda dori vositalarini olish jarayonini ancha soddalashtiradi va shaffoflikni oshiradi. Ammo hozirda bu jarayon o'tish davrida bo'lganligi sababli ba'zi texnik nosozliklar yoki yangi tizimga moslashishdagi qiyinchiliklar yuzaga kelishi mumkin. Masalan, elektron retsept tizimi yangi joriy etilganda ba'zi shifokorlar yoki dorixonalar xodimlari uni to'liq o'zlashtirmaganliklari sababli muammolar yuzaga kelishi mumkin. Bunday holatlarda sabr toqatli bo'lish va tizimning ishlashini kutish yoki malakali xodimdan yordam so'rash tavsiya etiladi. Ba'zan shifokor retseptni kompyuterga kiritishda xato qilishi, bu esa dorixona bazasida retsept topilmasligiga olib kelishi mumkin. Bunday paytda shifokor bilan qayta bog'lanish lozim bo'ladi va vaziyatni tushuntirib, xatoning tuzatilishini so'rashingiz kerak. Xo'sh, endi eng muhim qismga yetib keldik. Bu o'zgarishlar sharoitida siz, aziz tomoshabinlar, nima qilishingiz kerak? Qanday qilib o'zingiz va yaqinlaringiz uchun imtiyozli dorilarni olishda hech qanday muammoga duch kelmasligingiz mumkin? Mana siz uchun aniq va batafsil ko'rsatmalar. Birinchi qadam, shifokoringiz bilan muloqotni kuchaytiring. Bu juda muhim. Agar siz surunkali kasalliklardan aziyat cheksangiz va doimiy dori iste'mol qilsangiz, zudlik bilan oilaviy poliklinikangizdagi shifokoringizga murojaat qiling. Undan hozirda siz iste'mol qilayotgan dorilarning imtiyozli ro'yxatda mavjudligi yoki yo'qligi haqida aniq ma'lumot so'rang. Nimani so'rash kerak? Men ilgari olgan Ex dori hozirda imtiyozli ro'yxatda bormi? Agar yo'q bo'lsa, uning davlat tomonidan taqdim etiladigan samarali analogi bormi? Menga beriladigan retseptning amal qilish muddati qancha? Shuningdek, yangi dori vositalarini qabul qilish tartibi. Dozalar va ehtimoliy nojo'ya ta'sirlari haqida batafsil ma'lumot oling. Vaziyat, misol uchun 18 yoshli ayol gipertoniya bilan o'ragan. U uzoq yillar davomida Elap nomli dori vositasini bepul olib kelgan. Yangi tartibga ko'ra, shifokor unga Lozab dorisini taklif qiladi. Chunki bu dori ham ro'yxatda bor va samaradorligi jihatdan Enapga teng. Shifokor bilan bu o'zgarishni, yangi dorini qanday qabul qilish kerakligini va uning ehtimoliy nojo'ya ta'sirlarini muhokama qiling. Agar bemorning boshqa kasalliklari yoki dori-darmonlarga qarshi allergik reaksiyalar bo'lsa, bu haqda shifokorga albatta xabar bering. Hujjatlar: shifokor sizga yangi retsept yozib berishi kerak. Retseptda dori nomi, dozasi, qabul qilish tartibi va retseptning amal qilish muddati aniq ko'rsatilgan bo'lishi shart. Retseptni ehtiyot qiling, chunki dorixonada uni taqdim etishingiz talab qilinadi. Ba'zi hollarda elektron retsept tizimi orqali ma'lumotlar uzatilgan bo'lsa-da, qog'oz retseptning nusxasini olish ortiqchalik qilmaydi. Ikkinchi qadam, imtiyozli dorilar ro'yxatini tekshiring. Har bir tuman shahar tibbiyot birlashmasida imtiyozli dorilar ro'yxati mavjud. Bu ro'yxat bilan tanishib chiqing. Ba'zan bu ma'lumotni poliklinikaning ma'lumotlar stendidan ham topish mumkin. Agar imkoni bo'lsa, Sog'liqni saqlash vazirligining rasmiy veb-saytiga tashrif buyuring. U yerda doimiy ravishda yangilanib turadigan hujjatlar joylashtiriladi. Qanday topish kerak? Sog'liqni saqlash vazirligining rasmiy saytida imtiyozli dori vositalari ro'yxati yoki shunga o'xshash bo'limni qidiring. Yoki poliklinika ro'yxatxonasidan ushbu ro'yxatni qayerdan olish mumkinligini so'rang. Bu ro'yxatni uyda o'qib chiqish va o'zingizga kerakli dorilarning mavjudligini tekshirish sizga xotirjamlik beradi. Uchinchi qadam,
hujjatlaringizni tartibga soling. Imtiyozli dori vositalarini olish uchun sizga ba'zi hujjatlar kerak bo'ladi. Ular har doim qo'lingizda bo'lishi kerak. Kerakli hujjatlar: pasport, pensiya yo'llanmasi, tibbiy kartangiz, ambulator karta, shifokor tomonidan berilgan retsept. Ba'zi hollarda kasallik og'irligini tasdiqlovchi tibbiy xulosa, VRK xulosasi yoki dispanser hisobida turganlik haqidagi ma'lumotnoma talab qilinishi mumkin. Bu hujjatlar sizning imtiyozli dorilarga bo'lgan huquqingizni tasdiqlaydi. Maslahat: barcha hujjatlarning nusxalarini olib qo'ying va ularni alohida papkada saqlang. Agar asl nusxasi talab qilinsa, nusxalarni berib turishingiz mumkin. Shunda asl nusxalaringiz doim sizda qoladi. Shuningdek, telefoningizda ham kerakli hujjatlarning fotosuratlarini saqlashingiz mumkin. Bu kutilmagan vaziyatlarda asqotishi o'tishi mumkin. 4-qadam: belgilangan dorixonalardan foydalaning. Retseptingiz bilan shartnoma asosida ishlaydigan dorixonalarga murojaat qiling. Bu dorixonalarning ro'yxatini poliklinikangizdan yoki tuman, shahar tibbiyot birlashmasidan olishingiz mumkin. Nimalarga e'tibor berish kerak? Dorixonaga borishdan oldin qo'ng'iroq qilib kerak dori mavjudligini so'rab olishingiz mumkin. Bu sizning vaqtingizni tejaydi va behuda yugurishlarning oldini oladi. Ba'zan, ayniqsa kichik dorixonalarda imtiyozli dorilar ro'yxatidagi ba'zi pozitsiyalar vaqtincha tugab qolishi mumkin. Agar bir dorixonada dori topilmasa, boshqa belgilangan dorixonaga murojaat qilishdan tortinmang. 5-qadam: muammolar yuzaga kelsa, shikoyat qilishdan qo'rqmang. Agar sizga asossiz ravishda dori berishdan bosh tortilsa yoki ro'yxatdagi dorini berishdan boshqa bahonalar bilan qochishsa, zudlik bilan tegishli idoralarga murojaat qiling. Murojaat qilish tartibi: birinchi navbatda poliklinikaning bosh shifokoriga yoki tuman, shahar tibbiyot birlashmasi rahbariga yozma ravishda shikoyat qiling. Shikoyatda vaziyatni batafsil bayon qiling. Sana, joy, kim bilan gaplashganingizni ko'rsating. Murojaatingizni 2 nusxada tayyorlab, biriga qabul qilgan xodimdan imzo va sana qo'ydirib oling. 2. Ikkinchi navbatda, agar bu choralar samara bermasa, Sog'liqni saqlash vazirligining ishonch telefoniga, odatda rasmiy saytda ko'rsatilgan bo'ladi, murojaat qiling yoki uning veb sayti orqali elektron shikoyat yuboring. Prezident virtual qabulxonasiga ham murojaat qilish imkoniyati mavjud. Ushbu organlar sizning shikoyatingizni ko'rib chiqishga va qonuniy choralar ko'rishga majbur. O't namuna tasavvur qiling, 72 yoshli D. ismli pensioner ayolga shifokor unga tegishli bo'lgan dorini yo'q yoki tugab qolgan degan bahona bilan bermayapti. Birinchi navbatda poliklinika bosh shifokorining qabuliga kirib, vaziyatni tushuntirish kerak. Agar bu ham yordam bermasa, u vazirlikka yozma murojaat qilishi yoki ishonch telefoniga qo'ng'iroq qilishi lozim. Har doim murojaatlaringizning nusxasini va javob xatlarini saqlab qo'ying. Chunki ular keyingi instansiyalarga murojaat qilishda dalil bo'lib xizmat qiladi. Unutmang, sizning huquqlaringiz bor. Davlat ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamni qo'llab-quvvatlashdan voz kechmagan, faqatgina tizimni takomillashtirmoqda. Shuning uchun vaziyatni to'g'ri tushunib, kerakli choralarni ko'rsangiz, hech qanday muammosiz imtiyozli dorilarni olishda davom etishingiz mumkin. Xulosa qilib aytganda, aziz do'stlar, pensionerlarga dorilar berish to'xtatildi degan xabarlar haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Aslida bu imtiyozli dori vositalarini taqdim etish tizimini takomillashtirishga qaratilgan harakatlardir. Bu o'zgarishlar sizga ba'zi noqulayliklar tug'dirishi mumkin. Ammo bu sizning huquqlaringiz butunlay bekor qilinganini anglatmaydi. Muhimi, xabardor bo'lish, shifokorlar bilan ochiq muloqot qilish, kerakli hujjatlarni tartibda saqlash va huquqlaringiz buzilgan taqdirda tegishli organlarga murojaat qilishdan tortinmaslik. Umid qilamanki, ushbu video sizning barcha savollaringizga javob berdi va xavotirlaringizni kamaytirdi. Agar sizda yana savollar bo'lsa yoki bu borada o'z tajribangizni baham ko'rmoqchi bo'lsangiz, izohlarda yozib qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun juda muhim. Videomizni foydali deb bilgan bo'lsangiz, like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kelajakda ham siz uchun shunday muhim va foydali ma'lumotlarni ulashishda davom etamiz. O'zingizni va yaqinlaringizni ehtiyot qiling.